elektrolitik dissotsiyalanish 35 beshinchi test o'zbekcha to'plamda 34 to'rtinchi test ruscha to'plamda quyidagi xossalar qaysi moddalarga tegishli to'g'ri moslab ko'rsatilgan javobni belgilang eritmasiga sulfat kislota qo'shilganda cho'kma ajraladi demak sulfat kislota bilan cho'kma berishi uchun bariy bo'lish kerak ya'ni bariy -ke gidroksid C bo'lish kerak 1C degan javoblar hammasi to'g'ri ketyapti ikkinchisi eritmasiga natriy gidroksid qo'shilganda gaz ajraladi bunda ammiak bo'lishi kerak ammoniy sulfid demak ikki bu ikki bo'ldi bu bir bo'ldi demak bir s ikki d degan javoblar a b sda ketyapti d variant уже xato demak ammoniy qoldig'i bor tuzga cho'kma gaz ajralishi uchun natriy gidroksid qo'shsangiz agar ammoniy gidroksid hosil bo'ladi natijada parchalanib ketadi ammoniy gidroksidi ammiak va suvga natijada gaz ajralib chiqadi uchinchisi eritmasiga sulfat kislota qo'shilganda gaz ajraladi bunda kuchsiz kislota sulfid yoki karbonat kuchsiz kislotalari bo'lishi kerak bular beqaror kislotalar hosil qiladi masalan karbonat kislota karbont angidrid gazini hosil qiladi sulfit kislota sulfit angidrid gazini hosil qiladi masalan kaliy karbonatga qo'shadigan bo'lsak sulfat kislotani karbonat angidrid gazi hosil bo'ladi demak to'rtinchisi eritmasiga natriy gidroks qo'shilganda cho'kma ajraladi bu uchun d metali ya'ni kuchsiz metallar aktivlik qatorida demak alyюминniydan keyin joylashgan metalli bo'lishi kerak alyюмiniy o'zi ham bo'ladi faqat ortiqcha miqdorda qo'shilmaslik kerak ho'p demak b ga to'rt bo'ldi bir s ikki d uch a to'rt b degan javob olishimiz kerak 4 b degan javob C variantda kelyapti ekan demak C variant to'g'ri bo'ladi